Alo, assalomu alaykum. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Shuningdek, bizni O'zbekiston teleradiokanalizatsiyasi O'zbekiston teleradiokanalizatsiyasi teleradiokanalizatsiyasi OTT platformasi orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling. Ishsizlar sonining ham ortishiga sabab chiqib ketdi вообще. Qora kishmish navli uzum, nima demoqchi edim? Samandar, kayfiyatlaringiz qanday? Yaxshi, javohiriydi. Samandar bu yerda necha yildan buyon sport bilan shug'ullanib keladi? Asalchilik bilan shug'ullanib kelayotgan Aziz aka. Aziz aka, familiyangiz nima edi? Aziz aka mana shu sexni tashkil etgan sektor rahbaridan yordam so'raganmisiz? Sektor rahbari o'zimanda. Zeboxon oltin medal sohibi. Zeboxon, sizni ham tabriklaymiz. Rahmat, hozir juda Shahrizodaman. Botirova Roziyaman, jiyanim Komiljonov. To'xtang. Uchun shu boshqa. Mayli, qaytadan. Ishsiz fuqarolarimizni ish bilan ta'minladik. 37 nafar fuqarolarimizni ish bilan ta'minladik. Olib tashlaysiz-ku baribir. Keksa avlodni birinchi galdagi vazifasi hisoblanadi. Hammanglar ota onanglarni yaxshi urg'udan bo'lgan bo'linglar. Onginglar ham mustahkam bo'ladi. Yetirmagan urg'udan bo'lgan erkak ayollar hammasi ko'pi ham mort bo'ladi, oshqozonga ham mort bo'ladi, kallasi ham yaxshi ishlamaydi. Qoni ham kam bo'ladi, ovqat ham hazm qilolmaydi. Shuning uchun hammanglar ota onanglarni yaxshi yetirgan urg'udan bo'linglar, yigitinglar 100ga borganda ham o'zgarmay borsin. Amin. Hamisha g'alaba bilan yuringlar. Allohim, rahmat. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat.